Qonunchilikka ko'ra, o'zlashtirish ko'rsatkichiga qarab, talabalarga grantlarni qayta taqsimlash tartibi tasdiqlandi. Nizomga ko'ra, ta'lim grantiga talabgorlardan joriy o'quv yilida o'zlashtirish ko'rsatkichi bo'yicha ta'lim oluvchining dasturi bo'yicha o'zlashtirgan ballarining o'rtacha qiymat ko'rsatkichi 3,5 va undan yuqori bo'lishi talab etiladi. O'zlashtirishi ushbu ko'rsatkichdan past bo'lgan talabalarning ta'lim grantini tabaqalashtirilgan tarzda qayta taqsimlashda ishtirok etishiga ruxsat etilmaydi. Ta'lim grantiga talabgorlarning o'zlashtirish ko'rsatkichlari mutanosib tarzda 80 ballik mezonda baholanadi. Bunda ta'lim oluvchining dasturi bo'yicha o'zlashtirgan ballarining o'rtacha qiymat ko'rsatkichini 16 soniga ko'paytirish orqali aniqlanadi. Ta'lim grantiga talabgorlarning ijtimoiy faollik ko'rsatkichi 20 ballik mezonda baholanadi. Bunda baholash mezoniga asosan hisoblangan natijani 5 soniga bo'lish orqali aniqlanadi. Belgilangan ta'lim granti o'rinlari doirasida tanlov chegarasida bir xil natija ko'rsatgan talabgorlarning akademik o'zlashtirish ko'rsatkichiga ustuvorlik beriladi. Agar o'zlashtirish ko'rsatkichida ham bir xil natija aniqlangan holatda, mazkur talabgorlar uchun o'zlashtirilgan semestrlarda o'tilgan mutaxassislik fanlaridan test sinovlari o'tkaziladi. Ta'lim grantini 2 va undan yuqori kurs talabalari uchun oliy ta'lim muassasasi rektori tomonidan to'liq bo'lgan ta'lim granti va to'liq bo'lmagan ta'lim granti orqali qaytadan taqsimlanadi. Qadrli yurtdoshlar, agar o'zingizni qiziqtirgan boshqa huquqiy masalalar bo'yicha ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bizning advice.uz huquqiy axborot portalidan bemalol foydalanishingizni eslatib o'tamiz.